Kriptovalyutalar nima va undan qanday daromad qilish mumkin? Kriptovalyutalar internetda ishlatiladigan pullar, valyutalar bo'lib, bugungi kunda dunyo bo'ylab juda ham keng tarqalib bormoqda. Bugungi kunda dunyodagi yirik-yirik tashkilotlar, banklar, moliyaviy institutlar kriptovalyutalarni tan olishmoqda. Bunga sabab kriptovalyutalarning blockchain texnologiyasi asosida ishlashi va uning shaffofligi bo'lib, bugungi kunda biz ishlatadigan bank tizimidan ko'ra kriptovalyutalarda shaffoflik va ishonch juda ham yuqori. Siz ajablanishingiz mumkin. Qanday tizim bo'lishi mumkin bankdan ko'ra ishonchli? Chunki ko'pchilik bankdagi pullarning xavfsiz ekanligiga juda ham qattiq ishonishadi. Lekin bitta faktni keltirishimiz mumkinki, bank hisob raqamlarida yoki bizning bank kartalarimizdagi pullarni to'liq boshqaruvi aslida bizda emas. Ya'ni aytaylik, sizning bank hisobingizda pulingiz bor. Lekin o'sha pulni to'liq boshqarish, ya'ni xohlagan davlatingizga, xohlagan miqdorda yoki xohlagan paytda jo'natishda ba'zi bir muammolar bo'lishi mumkin. Aytaylik, siz O'zbekistondan Amerikaga yoki Yevropaga pul jo'natmoqchi bo'lsangiz, birinchi navbatda siz bankka o'zingizning shaxsiy ma'lumotlaringizni taqdim qilishingiz kerak. Chunki banklardagi har bitta tranzaksiyalar nazorat ostida bo'ladi. Har bitta shubhali deb topilgan operatsiyalar, o'tkazmalar bank tomonidan bloklanib qo'yilishi mumkin. Kriptovalyutalarda esa biror bir tashkilot yoki biror bir davlat yuqoridan turib uni nazorat qila olmaydi va siz o'z pulingizni to'la erkinlikda o'zingiz boshqara olasiz. Misol uchun eng mashhur hamda ommalashgan kriptovalyuta Bitcoinni misol keltiradigan bo'lsak, Bitcoin bu markazlashmagan tizim asosida ishlaydi. Ya'ni kimda qancha Bitcoin borligini hech kim bilmaydi. Lekin Bitcoin hamyonlar, uning raqamlari hammaga birdek ko'rinib turadi. Butun dunyo bo'ylab dunyoda qancha Bitcoin borligi, hattoki bitta Bitcoinni ham qaysi hamyondan qaysi hamyonga o'tkazilganligi barchaga birdek ma'lum, lekin uning egasi noma'lum. Chunki siz Bitcoin hamyon ochayotganingizda unda shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarni topshirishga majbur emassiz. Aynan shu narsa kriptovalyutalarni ommalashishiga sabab bo'ldi. Chunki bilasiz, bugungi kunda katta-katta pul o'tkazmalarini turli xil davlatlar aro amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, siz o'z pulingizni erkin harakatlantira olmaganligingiz sababli ba'zida sizning ishlaringizni to'xtatib qo'yishi mumkin. Bundan tashqari kriptovalyutalar biz ishlatadigan bugungi bank tizimidan ko'ra ancha tez amalga oshiriladi. Aytaylik, siz bir davlatdan ikkinchi davlatga pul o'tkazmoqchi bo'lsangiz, albatta siz qaysi davlatga pul o'tkazishingizni bankka ma'lum qilishingiz kerak. Chunki aytaylik, bankdagi o'tkazmalar barcha davlatlar bilan amalga oshirilmaydi. Va ba'zida dam olish kunlarida sizning pulingiz o'rtada ancha vaqt ushlanib qolishi mumkin. Aytaylik, siz O'zbekistondan Amerikaga, Yevropaga yoki Hindistonga biror bir davlatga pul o'tkazmoqchisini amalga oshiryapsiz. Juma kuni pul o'tkazmasini amalga oshirdingiz, lekin shanba va yakshanba kunlari banklarning ishlamasligi sababli sizning pulingiz qabul qiluvchiga dushanba kuni borib tushishi ehtimoli yuqori. Bu esa 21 asrda, texnologiya asrida, bugungi kundagi internet asrida insonlarning yuqori talabiga javob bermaydi. Kriptovalyutalarda esa internet orqali o'tkazmalar bir necha sekundlarda odatda amalga oshiriladi. Xuddi siz O'zbekistonning ichida pul o'tkazmalarni kartadan kartaga amalga oshirganingiz kabi, xalqaro o'tkazmalar ham xuddi shunday tez va oson amalga oshiriladi. Kriptovalyutalar orqali daromad qilish yo'llari juda ham ko'p. Ular orasida eng ommalashgan usullar odatda trading va investitsiya usullaridir. Trading orqali siz kriptovalyutalarni narxini, harakatini analiz qilish orqali arzon payt, ya'ni narxi tushgan payt sotib olib, narxi ko'tarilgandan so'ng sotishingiz mumkin. Lekin siz kelajakda uning narxi tepaga yoki pastga ketishini o'rganishingiz uchun texnik analizdan chuqur xabardor bo'lishingiz kerak. Ko'pchilik kriptovalyutalarda savdo qilib pul yo'qotishadi.
Çünkü bilim ve tecrübenin kemliği sebeple bozorga kaçan, kaç payet kirip, kaç payet çıkışını, kaçan bitim açıp, kaçan yapış kireyliğini köpçülük bilmeydi. Pul yukatkenlerden sonra afsus ki köpçülük bu sahanı piramide, kımar, yok ki çünkü okşaş bulmağı tuhmetler bilen bu sahaya tane taşlarını atışadı. Aslında ise kriptovalutalarda hiç kendi ayıp yok. Aslında siz o'z pulingizni to'g'ri boshqara olmasligingiz sababli bozorda pul yo'qotasiz. Oddiy bozor qonuni. Agar siz biror bir mahsulotni bozorda foyda qilaman deb arzon payt sotib olsangiz u uning narxi yana tushib ketaversa, bu degani o'sha mahsulot aybdor degani emas. Balki siz bozorga qachon va qaysi payt kirishni bilmadingiz degani o'rtoqlar. Investitsiya va tradingning o'rtasidagi farqni aytadigan bo'lsak, investitsiya bu uzoqroq muddatga biror bir kriptovalyutaga sarmoya kiritishdir. Odatda siz Bitcoin, Ethereum yoki shunga o'xshash birorta kriptovalyutani sotib olib, uni o'zingizning hamyoningizda, ya'ni kripto hamyoningizda saqlaysiz va odatda bir necha yil davomida ushbu kriptovalyutalarni sotmaysiz va qancha uzoq yillar o'tgani sari odatda kriptovalyutalarning ham narxi shunchalik yuqori darajada o'sib boradi. Eng mashhur kriptovalyuta Bitcoinni misol qilib aytadigan bo'lsak, Bitcoin bundan 10 yil oldin, ya'ni 2013-yillarda uning narxi taxminan 100 dollar atrofida bo'lgan. Bugun esa, ya'ni 23-yilda uning narxi 25-30 ming dollar atrofida. Agar siz 10 yil oldin bor yo'g'i 100 dollar pul investitsiya qilganingizda, o'sha 100 dollar pulingizning qiymati bugun shuncha bo'lardi, ya'ni salkam 30 ming dollar. Kriptovalyutalar qanchalik ishonchli? Albatta, ko'pchilik ushbu sohaga qiziqayotganlar birinchi navbatda shundan xavotir olishadi. Bugungi kunda rivojlangan g'arb mamlakatlarida yirik tashkilotlar kriptovalyutalar hamda blockchain texnologiyasini chuqur o'rganishmoqda va kriptovalyutalarga ehtimoliy kelajak pullari sifatida qarashmoqda. Bunga sabab men biroz oldin aytib o'tganim kabi, kriptovalyutalarda pulni boshqarish o'zingizning ixtiyoringizda. Ya'ni har kim o'zi uchun o'zi bank. O'rtada hech qanaqangi vositachilarsiz, siz xohlagan miqdorda kriptovalyutalarni xohlagan vaqtda xohlagan davlatga jo'natishingiz mumkin va o'rtada hech qanaqangi vositachi kerak emas. Dunyodagi eng yirik pul o'tkazish tizimlaridan biri PayPal bir necha yil oldin kriptovalyutalarni mijozlar uchun sotib olish, sotish hamda saqlash imkoniyatini berdi. Bu juda ham katta xabar edi. Chunki PayPal bugungi kunda 200 dan ortiq davlatda faoliyat yuritadi va xalqaro o'tkazmalarni amalga oshirish uchun juda ham qulay vosita bo'lib kelardi. Va ushbu korxonada, tashkilotda dunyodagi eng kuchli moliyachilar, IT mutaxassislar va shu kabi o'z ishining ustalari faoliyat yuritishadi. Endi tasavvur qiling, shu kabi yirik kompaniyada market kapitalizatsiyasi taxminan 60-70 milliard dollarlik ulkan gigant kompaniyada kriptovalyutalarni chuqur o'rganmasdan turib unga qiziqish bildirish mantiqsizlik deb hisoblayman. Albatta, ushbu kompaniyalardagi mutaxassislar moliyaviy tizimlarni sinchkovlik bilan o'rganib, mijozlarning ehtiyojini hisobga olgan holda kriptovalyutalarni o'z faoliyati doirasiga kiritmoqda. Hattoki o'zining stablecoin, ya'ni qiymati AQSh dollariga tenglashtirilgan kriptovalyutasini ham chiqardi. Bundan tashqari, ko'pchiligimiz xalqaro o'tkazmalarni amalga oshiradigan, xalqaro onlayn savdolarni amalga oshiradigan Visa yoki Mastercard kabi kartalarni chiqaruvchi ushbu yirik kompaniyalar ham kriptovalyutalar haqida juda ham chuqur o'rganishmoqda va mijozlarga ushbu xizmatlarni taqdim qilishmoqda. Hattoki kripto kartalar ham chiqarilmoqda. Hatto O'zbekistonda ham bugungi kunda bir qancha banklar Visa hamda Mastercard bilan hamkorlikda kripto kartalarni chiqarish haqida rejalashtirmoqda. O'rtoqlar, kriptovalyutalar bu shubhasiz kelajak. Lekin afsuski bugungi kunda ko'pchiligimiz ushbu sohani qay darajada ishonchliligidan ikkilanish bilan birgalikda uning halol haromligini ham muhokama qilishmoqda. Kriptovalyutalarda daromad qilishning yo'llari ko'p deb men aytib o'tdim. Va albatta ushbu daromad qilish yo'llari orasida halol, ya'ni shariatga muvofiq yoki nomuvofiq yo'llari bor.
kriptovalyutalarning halol yoki haromligini aniqlash uchun birinchi navbatda siz fundamental analizdan xabardor bo'lishingiz kerak. Chunki ba'zi bir kriptovalyutalar borki, bilamiz, g'arb davlatlarida pornografiya ochiq biznes. Ya'ni pornografik mahsulotlar, videolarni sotish orqali ba'zi bir kompaniyalar o'z kriptovalyutalarini chiqarib, o'sha kriptovalyutalar orqali daromad qilishadi. Agar siz fundamental analizni bilmasangiz, bilib-bilmasdan shu kabi kriptovalyutalarga investitsiya qilib qo'yishingiz mumkin. Bundan tashqari, qimor o'yinlarini tashkil qiluvchi kripto kompaniyalar ham juda ham ko'p. Va albatta, kriptovalyutalarni fundamental analiz qilish orqali siz nafaqat ularning halol haromligini aniqlash, balki kelajakda o'sishi potensiali ehtimoli yuqori bo'lgan kriptovalyutalarni ham o'rganishingiz, pulingizni qayerga investitsiya, sarmoya qilayotganligingizni albatta chuqur anglab yetasiz. Chunki bugungi kunda kriptovalyutalar shu darajada ko'pki, minglab kriptovalyutalarni qaysi biriga investitsiya qilishni bilmasdan ko'pchilik pul yo'qotishmoqda. Siz kelajakda bir necha barobar o'sadi deb o'ylagan kriptovalyutalar yakunda umuman yo'q bo'lib, sizning pulingiz ham tuyib ketish ehtimoli yuqori. Shu sababli o'rtoqlar, eng ishonchli, sinovdan o'tgan va fundamental baquvvat bo'lgan kriptovalyutalarga, loyihalarga investitsiya qilishni tavsiya qilamiz. Agar siz ushbu sohada, ya'ni fundamental va texnik analizni chuqur o'rganishni istasangiz, biz sizga ushbu soha haqida chuqur noldan ma'lumot beramiz. Shu paytga qadar biz salkam 1000 taga yaqin shogirdlarni tayyorlaganmiz va albatta bu borada o'zimizning o'quv kurslarimizni yo'lga qo'yganmiz. Agar sizda ushbu sohaga qiziqish bo'lsa, savollar bo'lsa, kommentariyada yozishingiz mumkin. Biz sizga aloqaga chiqamiz va albatta bizni kuzatishda davom eting. Chunki biz sizga hali yana ham ko'proq foydali va qiziqarli ma'lumot berishda davom etamiz.